Футболка bilan. Yo! Ulug'bek Qodirov, assalomu alaykum. Alaykum, alaykum assalom. Tuzukmisiz? Yo'q, Otabek aka. Ko'rishib qolgan joyimizni qarang, tuzukmisizlar, qalaysiz? Siz charchab, siz ham yorasiz lekin. Siz yomon qilasiz lekin. Lekin Ulug'bek Qodirov, men siz yoshlikdagi muxlisingizman. Ha, telbalari nima qilib tashlagan? Rostda. Robiya, Robiya deb ha Dilnoza Kubayevaga. Yorgansiz. Qaragan deyman. Rahmat, siz ham lekin anu axlatga 5000 so'm, 5000 so'mdan yorgansiz. Rahmat, e'tibor uchun rahmat aka, ko'rib xursand bo'ldim. Biz ham. Inbazardan kiyinasiz. Ha, mana endi kiyinmoqchiman. Zo'r, zo'r. Qancha ekan mana shu ko'ylak aka? 154 000, по-моему. 154 ming. Да. Qarang, mana futbolkani 57 mingga oldi. Shu. Narxlar. Talabalarga ham qaranglar, 122 000 oq ko'ylak, barsetkalar 135 000. Siz zo'r narxlar, ha. Lekin kamtar odam ekansizlar. Siz bilmadimmi, lekin Ulug'bek aka juda kamtar odam ekansiz. Qarang, bizga o'xshab Inbazardan kiyinyaptilar-da. Gap yo'q. To'g'risi, man ham rosa hurmat qilaman. Vaynni va shu.